Yasin surası juda büyük sura hisoblanadi. Ana o'sha surani niyat bilan bomdoddan keyingi zikrlardan so'ng qiroat qilgan inson juda katta ajr savobga ega bo'ladi. Allohning buyuk zikrini o'rinlatgan bo'ladi va Alloh subhanahu va taologa yaqinlashish, qurbat hosil qilishga sazovor bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam Yasin surasining fazli to'g'risida bir qancha hadislarni aytganlar. Jumladan har bir narsaning qalbi bo'ladi. Qur'onning qalbi Yasindir deganlar. Boshqa bir hadisda ziyoda qilib, "Men bu surani ummatimdan har bir kishini qalbida bo'lishini istardim" deganlar. Ana o'shuning uchun mana shu hadisni dalil qilib mashoyixlarimiz, Hoja Bahoviddin Naqshband boshqalar o'zlari ham xuddi Rasulullohni aytganidek qilib o'qiganlar, o'zlarining shogirdlariga ham shuni o'qishni tavsiya qilganlar. Bu mana shu tariqatni vitlari qatoriga, vazifalari qatoriga kirib qolgan. Yasin surasida buyuk ma'nolar o'zini ifodasini topgan. Rasul akram alayhisolatu vasallamning og'ir holda qolganlarida qutulib chiqib ketishlari mushriklarni nimasidan, undan keyin o'tgan ummatlarning qissalari va juda ko'p buyuk ma'nolarni o'zida mujassam qilgan nima oyatlar kelgan. Buni o'qish, buni eslash, buni zikr qilishni o'zi insonga fazl, ziyodalik, xayr barakaga sabab bo'ladi. Bundan bir necha 20-25 boringi 30 yildan oldin menga bir kitob sovg'a qilishdi chet ellik ulamolar. Kitobning nomi Bayyinatu qalbil Qur'on. Qur'onning qalbi bo'lgan Yasin to'g'risidagi bayonotlar degan bitta boshli kitob. Yasin surasi haqida, fazilatlari haqida, ma'nolari haqida, oyatlari haqida. Kattagina kitob. Ana ahli solih insonlar hammasi shu surani o'qib barakotidan umidvor bo'lib yurgan, bizda ham shu. Hamma o'qishni joriy qilgan. Hozir shuni qilayotganlar ko'p. Avvallari haftiyak degan kitob bo'lardi. Haftiyak degani 7 dan 1 degani. Qur'oni Karimni 7 dan 1ini alohida haftiyak nomi bilan chop qilinardi. Qur'onni hammasini o'qishga imkoni yo'q. Azroq narsa bilan kifoyalanganga ana ham arzon tushadi, ham qulay va shunda o'sha ma'lum suralardan keyin maslaha o'qib yuradigan vazifa suralarini yig'ib qo'yilgan. Fath surasi bor edi, Yasin surasi bor edi, Taborak surasi kabi hammasini bitta kichkina kitobcha qilib qo'ygan. Uni oti haftiya, 7 dan 1. Qur'onni 7 dan 1. Ana avom xalq ko'pchilik katta Qur'onni ko'tarib yurmasdan shuni olib o'qishar edi, shunda Yasin albatta bo'lar edi. Chunki hammani nima vazifasi sifatida qilingan. Masjidlarda ham hozir ham hammasini o'qimasa ham Yasindan bomdoddan keyingi qiroatga Yasinni ba'zi bir oyatlarini o'qiladi. Ana shuni barakotidan, yaxshiligidan, haligi insonlarga keladigan Alloh taoloning fazli karamidan umidvorlik ma'nosida bo'ladi. Ana shuni istagan insonlar yaxshilab, ixlos bilan kechagi aytilgan qoidalarga rioya qilib, ya'ni tahorat bilan qiblaga qarab o'tirib, ixlos bilan o'qisa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Ba'zi bir odamlarimizni o'qish imkonlari yo'g'on bo'lishi mumkin. Masalan, arabcha harfni bilishmaydi. O'qishga yoshlari katta bo'lib qoldi. Ularni nima qilamiz? Agar o'shilarni ichida ham xohlaydigan bo'lsa, ana ovoz yozuvlarini qo'yib bir marta eshitib qo'ysin. Hozir alhamdulillah ham yo'qda bor. Hatto tarjimalari bilan chiqarilgan. Bir oyat o'qiladi, keyin tarjimasi o'qiladi, yana ikkinchi oyat o'qiladi, yana tarjimasi o'qiladi. Shuni demak tayyorlashib qo'ysin. Har kuni o'sha virtni vaqti kelganda tugmachani bosiladi, o'qib eshitib oxiriga duoni qiladi. Ana fazl, ana karam, ana xayr, ana Alloh taologa qurbat. Hozir alhamdulillah shu yoshi keksa bo'lgan odamlarimiz juda rag'batlari yaxshi. Menga ba'zi birlari kelib aytdi, aytishyapti. Biz deydi, o'zimiz katta bo'lib qoldik.
Ana kompyuteri bu degan narsalarni uncha tushunmaymiz. Lekin o'g'illarimizga aytib tayyorlatib oldik. Kompyuter oldirganmiz. Shu tugmachalarni 2 ta 3 tasini bossak, sizlarning saytingizdan ochilib davom qilib olganmiz deydi. Unda savol-javoblar bo'limi bor deydi. Shuni avvali o'qib o'tirib, rasamaza bo'lar ekan, deyishyapti. Demak, qisqa bo'lar ekan. Shoxonaga chiqib narda o'ynagan, oshiq o'ynagan, karta o'ynagandan ko'ra Allohning kalomini eshitib, boshqalarga yaxshi bir o'ziga savob olsa, boshqalarga savob olsa, nihoyatda yaxshi bo'ladi. Birovlarning g'iybatini qilgandan ko'ra, boshqadan ko'ra juda go'zal bir ish bo'ladi. Ana aytaylik, Yosin surasini ham ixlos bilan o'qib katta savob, ajr, barakalarga hosil bo'ldi.